kompyuter haqida zamonaviy hikmatlardan aqlli odamlar kompyuterni vaqtni tejash uchun ishlatsa ahmoq odamlar vaqtni sarf qilishlik uchun ishlatar ekan aqlli odamlar kompyuterni vaqtni tejash uchun ishlatsa ahmoq odamlar vaqtni sarf qilishlik uchun ishlatar ekan kompyuter o'yini o'ynaganlar albatta bor ichimizda yoshlar siz menga kompyuter o'yindan mana shu sizlar o'ynayotgan kompyuter o'yinlaridan bitta foydani ayting men sizga beshta zararni aytib beraman qonxo'rlik shafqatsizlik haromiyat o'sha bir suratni ko'rsatishdi bolalar mana shu otib chopib yuradigan o'yinni bittasida bitta maxfiy eshigi ochilishi uchun o'yinni keyingi darajaga o'tish uchun yerdagi bitta kitobni bosish kerak ekan o'sha o'yinni qahramoni qanaqa kitob ekanu qur'on ekan qur'onni shunday qo'yib qo'ygan o'ynayotgan odam qaramaydi bolad shunday bossa haligi eshik ochilar kan yana qaytarib aytaman kompyuter o'yini o'ynaganlar yoshligini nimaga sarfladi deb da qiyomatda vaqtini nimaga sarfladi umrini nimaga sarfladi molini nimaga sarfladi kompyuter o'yinlari o'ynaydigan o'yinxona ochgan akalar eshitib qo'yinglar shu narsalarni eshitib qo'yinglar televizor singari kompyuter ham ikkala tomonni kesadigan qilich yaxshilikka ishlasangiz juda yaxshi asbob yomonlikka ishlasangiz juda yam yomon asbob bu nimaga bog'liq kimga bog'liq farzandlarni tabiati aynishi şey. farzandlarni fe'li aynishi haqida gaplashyapmiz şey shundan bittasi televizor shundan bittasi kompyuter birodarlar kompyuter o'yiniga bog'lanib qolishlik xuddi narkotikka giyohvon bandalarga ko'nikib qolishlikka barobar qilinyapti ekan shu psixologlarni doktorlar gapiga qaraganda narkotikdan ko'ra kompyuter o'yinga bog'liqlikni zarari kattaroq ekan chunki voqelikdan realniy hayotdan uzilib qolar ekan bunday odamlar g'ami o'sha keyingi zonasi g'ami keyingi seriyasi hozirgi davrda mana shu g'arbda e, alkogol tamaki narkotikka bog'lanib qolishlikka o'xshagan kasallikni deb mana shu kompyuterga bog'lashd aytikan g'arb o'lkalarida mana shu kasallikni davolashga maxsus tashkilotlar bor ekan kompyuterni зависмосdan chiqarar ekan eichi qarasangiz bolangiz tich chuc o'ynayapti meni bolam zo'r hakker bo'lib qolibdi yo'q haker emas sizni bolangiz o'sha bolangizdanchi menga bitta jadval tuzib berginda maktabda o'qiyotgan haligi nimani днnevниgini jadvalini chizib berdi endi baloni ham bilmaydi u u faqat o'yinni ina biladi u sizni kompyuterdan bola zo'r o'ynayapti nchuchiq qaramasdan bosadi meni yani o'lim kompyuterlar deydi siz bitta vazifani bering suratni qo'yib tagiga e, hay bayramingiz bilan deb yozib ber bitta slayd tayyorlab beringda baloni ham bilmaydi bolangiz lekin olib bergansiz olib bergansiz nazorat qilinglar bolalar. nazorat qilinglar ko'z ketadi asab ketadi Sog'liq ketadi aql ketadi faqat zarar doktorlarni aytishiga qaraganda mayda yoshdagi bolalar kompyuterda yigirma minut o'tirishi kerak ekan u ham har kuni emas kattaroq yoshga yetgan bolalar bir yarim soatgacha o'tirishi mumkin ekan u ham har kuni emas bolani tabiatini buzilishiga eng katta sabab birodarlar ota bolasi kimlar bilan do'st bo'lib yuribdi e'tibor bermagan ota bolasi ko'rayotgan kinolarni nazorat qilmagan nimalarni yaxshi ko'rayotganiga e'tibor bermagan ota bolasini xonasiga parabalitskiy antennani o'rnatib berib o'zini holiga tashlab qo'ygan kim ota ayoli va qizlarini avrati ochiq holda yurganligini ko'rib indamagan kim ota ayolini tinmasdan serial tagidan chiqmayotganligini ko'rib indamayotgan kim ota o'g'lidir qizidir maktabiga yoki jomiyasiga qachon bordi qachon qaytdi kekshirmaegan kim otasi ota, ota. maktabiga bolasini orqasidan borib qiziqishmagan qiziqmayotgan o'qish haqida kim ota balog'at yetmagan bolasiga uyali telefonni qimmatini olib berib internetlarga toini ulab qo'ygan kim ota internetni uyga ulab xohlaganingni ko'r deb qo'yib bergan kim ota televizor ham emas ekan yani o'zi kompyuter ham emas ekan yani. telefon ham emas ekan yani. internet ham emas ekan yani. bolani tabiatini yani. angtaotgan aslida nima ekan kim ekan otalar qiyomatda javob berasizlar qiyomatda javob berasizlar